Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar, aziz muxlislar. Mana ko'rib guvoh bo'layotganingizdek, qishloq hayot degan ko'rsatuvimiz yana efirda. Biz bugun ko'rsatuvimizni Qo'shtepa kanaliga qarshi yo'l oldik. Qo'shtepa kanalidan tayyorlamoqchimiz ko'rsatuvimizni. Bugun mana Qo'shtepa kanaliga boryapmiz. Qo'shtepa kanali qanaqa ishlari bo'layapti u yerda? Biz sizga batafsilroq qilib tushuntirib beramiz. Mana bu yerisi, bu bo'lsa umumiy yo'l hisoblanadi. Hayraton mazori sharif yo'li. Mana ushbu yo'l Hayraton mazori sharif yo'li. Mana bu yerdan mana ko'rib guvoh bo'layotganingizdek, bu yerda bitta yirik ko'prik tuzatilyapti. Ushbu ko'priklar tuzatilgandan keyin inshaalloh suv ochiladi. Mana ko'rib turibsiz, umumiy shohroh, ya'ni shohroh degani bu yo'l degani. Mazor sharif Hayraton yo'li. Ushbu yo'ldan ko'plab yuklar olib o'tiladi. Qatnovlar yo'li qo'yilgan. Juda yirik ko'prik bo'ladi bu. Mana hozir ko'p ishlari yakunlanib bo'lgan. Inshaalloh tezlikda ushbu ko'prik tuzatila boshlaydi. Endi mana Qo'shtepa kanaliga mana endi ishlanayotgan joyiga bormoqchimiz. Mana bu yerda Qo'shtepa kanalda ishlayaptilar. Hozir bunda mana ko'rib turibsiz. Qolib ketgan yerlari ishlanayapti. Qo'shtepa kanali 3 bosqichdan iborat edi. Buni hammalaringiz bilasizlar. Birinchi bosqichi yakuniga yetdi. Ikkinchi bosqichi allaqachon boshlanib bo'lgan. Inshaalloh ikkinchi bosqich ham tezlikda yakuniga yetadi. Mana ko'rib turibsiz, ishlar avjida. Mana bu yerda ishlanyapti. Biz ham Qo'shtepa kanalining asosiy yerlariga boryapmiz. Mana bu yerda ishlar avjida. Mana bu bo'lsa mana tezlikda temir yo'l va asosiy o'tuv yo'llari, mana ko'priklari tuzatilyapti. Mana undan keyin mana bu yerlari nima qilib olinib, undan keyin suv ochila boshlaydi. Ochiladi inshaalloh tezlikda. Va birinchi bosqichdagi tuzatib bo'lgan yerlar foydalanishga topshiriladi. Inshaalloh ikkinchi bosqich esa allaqachon davom etib o'tirgan. Inshaalloh u ham tezlikda yakuniga yetadi. Mana bu ko'rinayotgan bo'lsa temir yo'l ko'prigi tuzatiladi mana bu yerdan. Temir yo'l ko'prigi mana bu Hayraton mazori sharif durohi deymiz, o'sha yerga boradi. Ushbu temir yo'l 70 kilometrlik temir yo'l Hayratondan mazori sharifga borguncha. Uni ko'prigi tuzatilyapti. Mana bu yerda ham ishlar avjida, ishlanyapti. Qolib ketgan yerlar inshaalloh tezlikda mana bu to'rpoqlar olib tashlanib, suv ochila boshlanadi. Ishlar ketyapti. Biz hali birinchi bosqichdagi yerlarni sizga ko'rsatib o'tiribmiz. Bu yakuniga yetib bo'lgandi, bir ozgina yerlar qolgandi. Ushbu yerlar ham qozilib, tezlikda foydalanishga topshiriladi. Mana bu yerda temir yo'l ko'prigi bu holatda qilib tuzatilyapti. Bu ham tezlikda foydalanishga topshiriladi. Bu yerda bir aytadigan bo'lsak, chang to'zon juda kuchli. Mana bu temir yo'l, mana bu esa ko'priga, ko'prik tuzatiladigan yer. Ishlar avjida.
Biz bu yerden kirib o'tamiz. Mana temir yo'lning ko'prigi tuzatilayotgan yer. Bu yerga ham alohida qaytamiz ana. Mana ishlanyapti. Aziz dostlar, ishlar avjida. İnşallah tezlikda birinchi bosqichdagi ishlar yakuniga yetkazilib, suv ochiladi va foydalanishga topshiriladi ushbu yerlar. İkinci bosqich ham amalga oshirilyapti. Mana ko'rib turibsiz. Temir yo'lining ko'prigi. Biz ham shu yerdan o'tib ketdik. Mana endi Omidaryo nimaning Qo'shtepa kanalining suv bor joyiga, mana chashma suv chiqqan joyga keldik. Mana ko'rib turibsiz, bu yerda chashma suvi chiqib turibdi. Biz bu yerga keldik. Mana bu yerda esa Qo'shtepa kanalining uzunligi ko'rinib turibdi yaqqol. Bu yerda chashma suv bor. Chashma suv degan yozuv ham keldi. Mana bu yerda xalq o'zicha har xil mashinalardan foydalanib suv chiqqan yerlarni sug'orayotganlar. Mana bu bitta Sirojiddin degan bola ushbu mashinani yaratgan. O'zi turkman bola. Mana bu yerda injenerlar ikki yoqqa qatnovni olib boryaptilar. U yoq bu yoqdan xabar olib turibdi. Mana bu chashma suvi. Mana biz bu yerda Sirojiddin bolani ushbu yerda bitta mashinka, mana suv yer sug'oradigan mashinka tuzatibdi. Buni ham sizga ko'rsatib beramiz. Yerlarni sug'oryaptilar. Bu yog'i bahni joy ko'rdi. Shu mashinkani bir antiqa qilib tuzatgan Sirojiddin degan bola. Unga talab tushdi bo'lyapti. Hozirgi kunda hamma shundan shu mashinkadan tuzatib kirish amalga oshirilmoqda. Mana turibsiz, xalq shu mashinka orqali yerni sug'orayapti. Bitta turkman bola ushbu mashinkani o'zi ixtiro qilib yoritib, mana shu suvni yer sug'oradigan maydonlarga, masalan 80 metr balandlikka suv chiqarib beradigan moslama shu. Mana bu chashma suvi qanday bir tiniq. Aziz do'stlar, ishonmassizlar, lekin ozgina yerdan chashma suvi yer tagidan chiqib turibdi. Mana ko'rib guvoh bo'lib turibsiz, chashma suvi shu. Hech daryo ochilmagan, lekin ochilmagan bo'lsa ham daryo ochilgandek suv bu yerda mavjud. Ko'rib turibsiz, bu chashma suvi. Yer tagidan chiqqan mana shu suv. Nihoyatda bir sof. Xalq bu yerga sayl uchun ham, ya'ni dam olish uchun kelib ketadilar. Suvga tushib oila a'zolari bilan keladi. Juda bir yaxshi joy. Mana chashma suvi.
az yine yerden bir yerde çeşme suyu çıkadı. Lekin mana şu maşinin kendi kutusuz bola, bu bola bir de bir pro kılıp yaratken şu maşinin kendi. Şimdi 80 litre balıklı suyu çıkar bir adı bana şu maşinin kendi. Ama nasıl kalıptaki maşinin kol bağı usulda yaratılgan ama narsasi lekin juda kuchli mashin deb bo'lib turibdi. Mana bu esa Sirojiddinni nimasi. Har kim bizga shu mashinkadan kerak bo'ladigan bo'lsa, ushbu nomerlar orqali biz bilan aloqaga chiqishi mumkin degan yozuvlar bor edi. Mana juda bir kuchli tarzda suv chiqarib beryapti. Bu yerda yer sug'oryapti. Juda katta miqdordagi yerni xalq taqsimlab olib yer sug'orishni boshlab yuborganlar. Mana suvni ko'rib turibsiz, juda katta miqdordagi suv ketyapti. Forum ziroati moldori Sirojiddin Islomiy degan bu kishi ushbu yerni egasi bo'ladi. Mana bu yerda aziz do'stlar, dehqonchilik juda bu yerda avjiga chiqadi inshaalloh. Hamma shu yerga intilyapti, nimaki bu yerni yeri juda bir shirin yer, sho'r emas. Shirin yer bo'lganligi uchun ham hamma shu yerga kelib yer olib dehqonchilik qilishni istayaptilar. Mana ko'rib turibsiz, bu yerda mana turkmanlar ishlayapti. Juda bir yirik miqdordagi yer olinib mana sug'orilyapti. Bu yerga makka juxori, keyin har xil narsalar mana kech bo'lsa ham ekamiz deyapti bular. Mana qarang, katta miqdordagi yer bu yerda sug'orilib xalq ishlayapti. Juda katta miqdordagi yerlar. Hamma dehqonchilikka bel bog'lagan. Mana xalq issiq bo'lsa ham tinmay ishlayaptilar. Inshaalloh tezlikda Afg'oniston o'zini o'zi ta'minlaydigan darajaga yetib boradi ushbu kanal ochilsa. Mana ishlar avjida davom etyapti. Xalq hammasi dehqonchilikka bel bog'lagan. Ushbu Qo'shtepa kanalidagi atrofdagi yerlar hech kim bu yerga, aziz do'stlar, bitta ma'lumotni ham berib o'tmoqchimiz. Har xil gaplar tarqadi. Mana begonalar kelyapti. Hech kim begona kelmagan ushbu yerlarda, faqat shu o'z xalqlarga taqsim qilib berilyapti ushbu yerlar. Hech kim bo'lsa ham unisi munisi emas. Kim agar ekadigan nima shu bajarib biladigan odamlar, dehqonchilikni biladigan odamlarga mana shu yerdan yer taqsimlab berilyapti. Inshaalloh bu vatanimizning kelajagi uchun juda bir yaxshi imkoniyat. Mana xalq ushbu yerdan yer olib dehqonchilik ishlarini allaqachon boshlab yuborganlar. Mana chashma suvi, aziz do'stlar, mana shu suv chashma suvi ko'rib turibsiz, ko'p boshqa hech yerdan suv kelmagan. Hali daryo ochilmagan. Shunda ham daryo ochilganday suv bu yerda mavjud. Mana ko'rib turibsiz, uzunligi ko'p suv chashma suvi. Bu yerdagi boshqa davlatlar xavotirlik bildiryaptilar. Mana suv yer tagiga singib ketishi mumkin. Buni hech qachon bu yerda yer tagiga singib ketmaydi inshaalloh. Endi ozgina bo'lishi mumkin, lekin u darajada emas. Mana chashma suv ozgina yerdan chashma suv chiqyapti bu yerda.
ozgina yerda. Mana ko'rib turibsiz. Mana bu yer esa qazish ishlari olib borilayotgan yerlar. Bu yerda qazish ishlari olib borilyapti. Do'stlar, kommentariyada fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Sizning fikringiz qanday ushbu kanal haqida? Albatta, men ko'rdim, avvalim bir ko'rsatuv qilgan edim. Ushbu ko'rsatuvda salbiy fikrlar berilgandi va ijobiy fikrlar ham bor edi. Bu yerda ijobiy fikrlarni aytib o'tgan do'stlarimiz ham bor. Men o'qib chiqdim. Ular albatta bu kanalni qo'llab-quvvatlaymiz deganlar ham bor. Lekin salbiy fikrdagi odamlar ham bor ekan. Ular bu kanal ochilsa biz suvsiz qolib ketamiz degan nimadan bizni suvimizni tortib olmaylar degan yozuvlarni ham ko'p uchratdim men. Mana bu temir yo'l ko'prigida biz biroz oldin o'sha yerdan o'tib ketgan edik. Mana endi bu yerdagi injenerlardan borib so'rab ko'ramiz, bu qachon foydalanishga topshiriladi. Ana bu yerda tinmay ishlayaptilar. Ishlar avjida. Mana bu temir yo'l ko'prigi nihoyatda bir mahkam qilib ishlanyapti. Ishlarda hech qachon xatolikka yo'l qo'yilmayapti bu yerda. Mana ishchilar tunu kun bu yerda tinmay ishlayaptilar, issiq qaramay ham. Mana mashinalar ham bu yerda qolgan, birinchi bosqichdagi qolgan yerlarni, qozilmay qolgan yerlarni ishlayaptilar. Mana bu injener o'sha ko'prikni o'z zimmasiga olgan odam. Mana bu yerda ishlar avjida. Mana bu katta katta to'siqlar qilib inshaalloh tezlikda foydalanishga topshiriladi. Biz injenerga savol berdik, bu qachon bo'ladi desak, injener inshaalloh tezlikda foydalanishga topshiriladi. Ushbu yer biz tunu kun bu yerda ishlayapmiz degan gaplarni aytib o'tdilar. Bugun ham issiq, juda issiq, 45-46 darajagacha chiqadi. Biz mana bu yerda ishlayapmiz degan gaplarni aytib o'tdi injener. Mana biz asosan bu yerda ishchilar bilan tinmay ishlayapmiz. Biz aytdik ularga bu qanaqa ko'prikniki mahkam qilib tuzatayin desak, u aytdi katta chuqurlik qilib biz uni mahkam qilib tuzatyapmiz. Inshaalloh bu tezlikda foydalanishga topshiriladi. Hech qachon ishni aytilgandan oldin biz topshirishni o'z zimmamizga olganmiz deyapti. Mana hech qachon xavotirga o'rin yo'q. Biz aytdik bu to'siq yana bir nima bo'lib ketmasin desak, yo'q, bu juda mahkam qilib tuzatilgan deb aytib o'tdilar biroz oldin. Men vaqtida ushbu gapni ayta olmadim. Mana ishlar ketyapti. Injenerlar ham tinmay ishlayaptilar. Aziz do'stlar, mana hozirgi paytda biz ushbu yerga keldik. Ushbu yerda juda issiq. Boshqa yerlarga qaraganda juda issiq kuchli ekan bu yerda. Injener issiqqa qaramay ham biz tinmay ishlashimiz shart. Buni vaqtida topshirishimiz kerak deyapti injener.
Yani aziz dostlar, biz bu yerden indi büyüğe bakalım. Ana temir yolunun nümesi joyları. Aziz dostlar, fikir ve mülahazalarınızı kutup kalamız. Komentariyalarınızı albatta okup uşan gerişi cevablar aytamız digen umidimiz. İndi salbi fikirler hem yazışıylar mümkün. Bu kuyudaki dostlarımızga yokma yotganligi ham mümkün. Bana bu kanal qozilayotganligi uchun. Endi bu yerda ham biz ham foydalanishga